Meniki emas. Sanjarniki 30 ming deyaptimi, 40 ming deyaptimi? Добрый день, господа голубоводы. Assalomu alaykum, hurmatli kabutar ishqibozlari. Biz mana yana O'sh kabutar bozoridamiz. В Ошском голубином рынке. Что еще показать? Mahamud aka, qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Ishlaringiz yaxshimi? Kabutarvozlardan. Siz ham olib qo'ying aka bir Mahamud akamiz mana eski kabutarvozlardan. Nevaram kabutar. Mana будущий kabutarvozlarimiz. Kabutarvoz. Rahmat, biz yaxshimiz aka. Ishlaringiz yaxshimi? Oshnam yaxshi. Oldusi yotibdi, endi hozir ketadi. Ha. 10-11 qora.